Emasmi? Nima sababdan sen ayol keladi? Jahling ortashim. Aka, yo'q, qaytalanmaydi, iltimos sizlardan. Nima qilib Sizlar ham beraman? bilasizlar. Nima qilib? Aka, Qo'yib yuboraman hozir. Sevmasam sadaqa. Nima qilding hozir? Sevmanda aka, kelinglar. Iltimos aka, Ro'zani qaytalanmaydi. kunda shu yaxshimi? Aka, iltimos. Umuman qaytalanmaydi. Qaytib ko'rmaysizlar. Shu yaxshimi ro'zani Yo'q, kunda? aka, kechiring. Aka, to'g'risi qaytalanmaydi boshqa. Men seni ogohlantirganman o'tgan safar. Arabda ko'rinmagin deganman. Men senga bo'pti, men brachka ekansan, mayli dedi. Akaxon ukasi ekansan. Iltimos aka. Ogohlantirganman men. Aka, iltimos deyapman. To'g'risi qaytalanmaydi. Qaytib ko'rmaysizlar. Sen nima bu. qilayotganding? To'xta. Jo'ng ko'rish To'xta, men qaytyapti. hamma yoqda bilaman. Sen to'xtatding gaplashishni. Yo'q, keyin Lafzing bormi, burding bormi seni? men o'nglab ol dedinglar. Sen burding bormi? Qo'tag'imni o'rnaysan. Qaytal aka, Sen iltimos. burding bormi? Qo'yib yuboringlar aka, Ha, iltimos. qo'yib yuboradi. Aka, Mana to'xta, videoga ol. Erkakman deb gapir. Ikkinchi Kim yana bilan uchra. uchrashding? Sadoqat bilan aka. Bor chaqir. Ha, qana chaqiraman uydan aka. Bor chaqir. Uyi qaysi? O'rtog'ini uydaman dedi. Bor chaqir. Telefon qilib chaqir hozir, telefon qilib chaqir. Hozir yonida turadi. Yonida Ketib turadi. qoldi aka. Ushlamading borib o'sha desa. Sen hozir meni to'xtatsang, sen kimsan dedingmi? Yo'q, tanimay qoldim-da aka sizni qorong'ida. Aka, qo'yinglar, qaytalanmaydi. Telefon qil Sadoqatga. Nima qaytalanmaydi? Bo'ldi, aka. Nima qaytalanmaydi? Urmang. Aka, bu qochimmi aka? Qo'yinglar aka. Bor chaqir dedim men senga. Maqa kel, to'xta, telefon qilib sharmandagarchilik chaqirasan. To'xtash, olish stadionga olib tushish bu arabda sharmandagarchilik bo'lmasin. Aka, iltimos, qo'yinglar. To'xta, menga qara, menga qara. Qoch, To'g'ri. endi bolalar tegishma. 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 Men o'g'il bolaman, menga qara. Isming nima? Muhammad Qodir. Uni ko'chaga o'tamiz, yaxshi gaplashamiz, ketasan. Mana shu yerda gaplashib. Aka. Urmang, birov urmang.